Assalomu alaykum, ahli gruppa, yaxshimisizlar? Sog' salomat. Mana Parijga keldik, inshaalloh. Hammalaringizga nasib qilsin. Mana yuribmiz. Endi nimaga boryapmiz? Eyfel башня ga. Nasib qilsa mana. Ob-havo yaxshi. Zo'r. Niyat qilganlar bo'lsa, inshaalloh niyatiga yetsin. Mana Alloh nasib qilgan ekan, mana keldik. Bizlar ham shu yerda. Ajoyib joy, chiroyli. Atmosfera вообще dahshat, ajoyib. Xursand. Barchamiz xursandmiz. Mana akamiz bor mana. Akamiz bor mana Samarqanddan, Bulung'urdan. Joning bor. Mana. Yetib keldik u yerga ham. Endi Eyfel башня ga go. Kuzatishda davom etingizlar, sog' bo'lingizlar. Barchaga omad ishlaringizda. Sizlarga ham nasib qilsin Alloh. Kelishlar bu yerga.